Siznikichi? Ali? Ali. Ali, Zarina. Zarina, to'xta. Nima deysan? Nima bo'lyapti senga? Nima xotiding ichkarida? Qizlarni anaqa Umida bilan gaplashish, o'rashishni o'rgatmoqchi, tushunding-ku? Boshqa bahona topolmadingmi, Ali? Bahona emas bu, to'g'ri tushungan. Ishonmayman. Yo, qara. Voy, Ali bilan Zarinami? Siz nega men bilan gaplashib turgan payt mana bu qiz orqasidan yugurib ketdingiz? Ali, ko'zim ko'rinma, bo'g'ildirib qo'yaman hozir. Darsga kirib turing, keyin gaplashamiz. Ha, yo'g'i, mana shu gaplashaveringlar yoki xalaqit beryapmanmi? Nimangizga bunaqa muomala qilyapti? O'zingni bosib olgin ozgina. Darsga kiring. Ali, yuring birga kiramiz. Voy, kalla qo'yding. Yo'qol hammang. Ha, qayerga? Men uyga olsin sanlar. Yo'qol sanlar ham.